Bolasi mana boshini urdik, yuztirishni ko'rsatamiz. Ola prodish qog'ozlarga bolasi ham dadalagan ekan o'rda. Bolasi ham chiroyliroq bunaqa ko'rinishi, semental rangida. Mana endi shved paroda deganlarga o'ta ham yirigidan, yo'g'onidan deganlar polvonligi o'ta ham kuchli ekan ekan o'rda. Doxlasasi zo'ridan bo'lsin. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla shopping o'dami sotiladigan bitta ola paroda sigirimiz, keyin bitta shved paroda bog'ozimiz bor. Shularni ahnovosini aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tiladi. Bu videoni ham oxirigacha kuzatib boringlar, video yoqsa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlasa so'raymiz. Bugun hafta kuniga juma, muborak kun, sanamiz 6 sentyabr 2024 yil, manzil Farg'ona viloyati Quva tumani, Quvan deyarli sentrida, uzoq yaqinda telefonlashganlar orasida bunaqa polvonadan shved parodani kuchligidan deganlar bit bir bo'g'oz ola paroda ishqovozlagi dolasi bunaqa chiroyliq arzon qilib beriladi. Telefon qilib olasizlar. Ibrohim bilan xonadon kiyamiz. Xolmi Ibrohim? Zohid aka, alaykum assalom. Yaxshimisiz? Tanjon sog'. Ishlar yaxshimi? Mana yana bizda deydi-yu. Chiroyli ekan, lekin molni sifati ham zo'r, yirik yo'g'on molni bo'g'ozi ham kuchli ekan. Sinaqda kim olsa ham mazza qilib sog'ib ichadi. Xolasi ham yo'q joyda. Ibrohim. Shu nomlar telefon qilib olasizlar, arzon qilib beriladi. 90 390 64 64. Telegram, WhatsAppdan yozsanglar ham, telefon qilsanglar ham javob beriladi. Xolasi doim shunaqa sigir bo'g'ozlar bo'ladi. Arzon qilib uylaringizga beshikka sertifikat beriladi. Aka 20 kun bo'ldi buni qo'yib qo'yganmiz. Qo'yilganmi? Shu yerda ma'lumotlarni so'rab olib, keyin ko'chada ko'rsatamiz. Oma qochganga ko'proq gumon qilinyapti, to'g'rimi? Qo'yilganligi anig'u qochganga yuvoshligi zo'r, ha? Doholasi yuvoshligi yuvosh. Molni sifati zo'r, bolasi novos, qonida 20 kunlik qo'yilgan. Agar qochib qolganinga endi ko'proq gumon qilinyapti, bir 80% qochgan gumon bor. Qonida 3-chi bolasi. 3-chisi. Doholasi? Bu 2-chi bolasi. Yonidagi 2-chisi bolasi bunaqa novos, bolasi bora bir 2 oylik, 2,5 oylik. Shunaqa bo'ldi, 2 oylik atrofida yoki oshiroq bo'lsa ham kerak. Bolasi ham dadilib bo'lgan, sifatli, tutalari ham ko'rinishini ko'rib turibsizlar. To'g'risi, mana shunda ma'lumot so'ray olamiz, keyin ko'chadagi chin ochamizmi? Bo'yi ham yaxshi, bo'yi 1.25 atrof chiqadigan. 1.25 da endi plus minus bo'lsa kerak o'zimiz. 6 kilo bo'lsa 8-inchisi yorgan, qani? Ha, 8-inchisi kichina o'tiribdi, bo'ldi. 8 kiloga ozgina qolgan, 7-chisiga 8 kilo bo'ladi yaqinda. Bo'lmabdi lekin. Xonada 3-inchisi dedingiz? Qonidagi 3-chisi, xolasi sutichi buni. Sutaki 7 litr. Hozir beryapti degani. 1 kunlik suti 7 litr. 1 kunlik suti sog'alganda 7 litr sog'alyapti. 3.5 ertabdan bo'lsa 3.5 endi kech payti. Hozimiz yo'q, ertabdan kech payti ko'p berayotgan bo'lishi. Bor berilyapti degani. Qaymog'i bir chini qaymog'i bor. Qaymog'i ko'pmi? Zo'r. Qaymog'i ko'p, suti ham yaxshi. Qonidagi zo'xlasi qochib qolganiga ko'proq gumon bor. Molni etlanib qolgan, keyin yalab qolgan. Etala beramiz. Pullarni qayerda aytamiz? Pulni tashqarida aytamiz. Buni bo'laveradi. Buni ham chinni oshirib olamizmi o'lsam? Ko'rib olaylik. Chinni ko'rib olaylikmi? Bayroq turganda osonroq bo'lar. Bu omma yo'g'onroq olaman, hali polvonadan olaman, kuchligidan olaman deganlarga o'ta ham nima desa bo'ladi, baquv zo'r bo'lgan shekilli shu egalarida kuchli baqilgan ekan. To'g'risi? Nima desa bo'ladi? Yo'g'onligi ancha-muncha mol bundan uni nariga yemayapti, bro. Yemayapti uni. Ancha-muncha mol bunaqa yo'g'on bo'lishi qiyin bo'lsa kerak. Gapni ochiq o'ta ham yo'g'on ekan. Jonavorda. Sifatligidan olaman, yo'g'onidan olaman deganlarga ko'rinishi zo'r. Tishni buni ham ko'rib qo'yamiz hozir. Buni tishni ochish qiyin ekan, to'g'risi polvonligiga yarasha. Qiyin, oson ham ochalmaymiz ekan, ochalmadik. Xullas, olaman degan ko'rilaveradi. 8 ta tish ekan. Katta-katta ko'rilgan-ku. Ko'rilgan, lekin ko'rmadim. Ochish qiyin ekan jonivorni, polvonligiga yarasha baquvatligi. Bo'ladigan odamga tashab beraman. Ochib, oxiriga olib kirib, tashab beriladi. Tashab beriladi. Bo'ldi. Endi kam ko'rsinda ma'lumotni olasi ko'chada so'rab o'tamiz, pullarni so'rab o'tamiz, yuritishlarini ko'ramiz. Aloqaga chiqib olasizlar, xudo xolasi arzon qilib beriladi. Bolasi mana boshini urdik, yuritishni ko'rsatamiz. Ola prodish ishqovozlarga bolasi ham dadalagan ekan o'rda. Bolasi ham chiroyliroq bunaqa ko'rinishi, semental rangida, yanasi oq qora rangida. Yonidagi 2-chisi chini ko'rdinglar 6 kilo bo'lib 8-inchisi yetadi deb qo'ygan. Suti 8 7 ta beryaptilar. 7 litr suti bor, yelindoqligi chiroyliq. Bo'yi endi 1.25 atrofida chiqadi. Ozmos yaxbiya bo'lishi mumkin. Yelindoqligi chiroyliq, tutalarida qorasi bor. Jonavorda 20 kunlik xolasi qonida qochib qolgan bo'lsa bonusi bor. Yurish-turishi joyida ekan, epchillik epchil, chiroyliq hamma yo'g'i yarashgan. Bolasini dadil novozda olaman deganlarga xolasi pulini nechi pul qilib berasiz? Ibrohim yaqinroq qilib ayting. Nechi pul? 17.5 bersin. 17.5 kam. Dastavkasi ichida.
Har birta ikkala molda ham dastlabki asl atlet narxida bo'ladi. Xolos 17 million 500 ming so'm kam bor. 16 yarim desak bo'lam. Yo'q. Bo'lam. 8 million narxi. Ya 17 deymizmi masalan? 17 yarim aka kami bor. Ha bo'pti, o'zi kelishib olasiz. Yaqin qilib aytibdi. 17 million 500 ming so'm kam bor. Kamini kelishiladi. Telefon qilib olasizlar, molni bolasi ham dadil. Qo'y beraman deganlarga chiroqni ovoz bo'ladi ekan. Sutun sog'aman deganlarga xolasa sog'ib ham ko'rsatamiz, a? Sog'ib ham beramiz. Xolasa oxirigacha kuzatib boraverasizlar. Yurish-turishlari, ko'rinishlari, molni sifati, eti ancha yaxshi etlanib qolgan. Xolasa ko'proq endi qochganiga gumon. 99%. To'g'risi gumoni ko'proq qoshkanga gumon qilaman. Suvlanib ketdimmi? Tez o'ziga kelyapti. Misol uchun uzuy apparati tekshirilmagan, lekin baribir praktikadan kelib chiqib aytilganda ko'proq qochganga gumonini anaroq qilib aytilyapti. Xolasa qochgan bo'lsin. Tutalari chiroqliq, ko'rinishlari zo'r, bolasini ham ko'rsa chiroqli bergan. Bolani ham novvos eng qiziq, xunajim emas. Yurish-turishlari joyida, telefon qilib olasizlar. Xolasa arzon qilib uylaringizga berishgas, yetib beriladi. Hamma yo'g'i joyida ekan, ko'staymasin. Shu nuqta puxtalarini ketamiz shunday? Shunday ketamiz, shamolatga o'xshab, xudo xolasa shunday ketadi. Opalish. Opalish yo'q-a? Shunday. Opalish yo'q. To'pata, u arg'anchisini opalish aram-taramga xudo xolasa ishonilmaydi. Telefon qilsa shunday uylaringizga borganda qolaveradi, hamma yo'q shunday. Shunday qoladi. Aloqa chiqmasa yaxshi bo'lar ekan, lekin bolasi novvos, eng qizig'i yoshi yo'q. Bolani qo'yib beraman sizlarga. Ko'rinish chiroqliq, tekkiz bo'lar ekan lekin. Qayga borsa ham xolasi yo'qadigan, xolasi dastlabkasi vodiy bo'ylab shuni xalay ichida qilib berilaveradi. Alampir doppi degan mol mashhurlari. Yo'q, shunaqa deydilarmi? Chiroqli ekan lekin bu. Sifatli ekan. Yaxshi mol ekan. Alo, aloqa chiqasizlar, xolasi kelishtirib berdilar. 90lik 390 64 64 telefon qilsang ham, Telegram, WhatsApp yozsang ham javob beriladi, arzon qilib beriladi. Mana endi shved paroda deganlarga o'ta ham yirigidan yo'g'onadan deganlar polvonlik o'ta ham kuchli ekan jonavor. Aka. Xolasa shu zo'ridan bo'lsin, yo'g'onadan bo'lsin deganlarga bo'yi endi buniki 1.25 plus u shu 1.30 bilan 1.25 tarozi bo'lsa kerak, lekin yo'g'onligi ancha-muncha mollar shu 1.5 metrli mollar bilan bellashib turadigan yo'g'onligi bor ekan gapni ochiq. Yo'g'on bo'lar ekan jonavor. Ko'rinishi zo'r, tishini ochalmadi endi. Bu bo'ldi. Bu tishini eshitdi ekan, 6 8 dedingiz. 8 kura. To'lasizmi bemalol gapirib bizoramiz. Bo'ldi, yo'g'onligi gap yo'q, ko'rinishi zo'r, sifati zo'r, chandirligini ham ko'rsatamiz, yenilari zo'r lekin. Ha endi jonavor, qo'yapchi kelay menda. Chiqmagan shekilli. Dolasi uchinsin tug'atdi. Uchinsin. Opa tug'asini. Opa tug'asini. Xolasa yurish-turishlar epchilik epchil. Mana chandirini ham ko'rsatib qo'ysa, bu necha oylik bo'g'oz Ibrohim? Aka 7.5 oylik bo'g'oz. 7 oydan oshirilgani qa? 7 oydan oshirilgani. Qo'lga bemalol tayyapti. Bemalol. Xolasa qo'lga bemalol tayyadi. Uni o'zi yaparish shart emas, bilaman. Bilaman degani tegiz olaveradi. Yulduzchasi bilan bilaveradi. Mana shunday beruvoq, anaqasi bilan bo'yinbog'i bilan ketadi. Bo'yinbog'i bilan birga ketadigan, xolasa ko'rinishi zo'r, baquvvat. Bo'yinbog'i ham baquvvat ekan, kelsa unga ham bo'laveradigan, shaqidan bo'yningga olib qo'ysa ham bo'laveradi ekan. Momoda shaqidan baqimman, men bo'yinbog'ida baqimman degan, rosa tayyor tasmasi bilan. Tanalari ham toza, o'zingiz mana. Ha, mol kuchli ekan. Nima deb baho berasiz? Polvon bu zo'r ekan. Haqiqiy nima desa? Telefonda ko'rgan boshqa, o'zini ko'rganingiz boshqa. Yirilik yo'mi polvonligi haqiqiy nima desa, bular telefonda ham ko'rinayapti shekilli, momoda ko'rinmaganlarga bu jonavor zo'r polvonligi va jonavor ko'rsatayman, sakrayman deyapti-yu. Dadillik 7 oydan o'tgan 7.5 oylik bo'g'oz 3-sini tug'adi. Endi bu taxmin qancha sut berishi mumkin Ibrohim? O'toring, sizni ko'rsatamiz. 15 litr. 15 litr atrofida beramikan? Xolasi beradi. 15 litr atrofida sut beradi xolasi deb taxmin qilinayapti. Ko'rinishlari zo'r, chiroqliq, yo'g'onligi, sifati joyida. Puli necha pul Ibrohim? Pulini ayting endi yaqinroq qiling. Arzon qilayapti. Kelishtirib ayting. Aha. 8 million deysan. Aha. Aka 20 million kam bor. Kam bor. 20 million so'm kam bor. O'sha dastlabkasi bunda ham bor. O'zingiz bilasiz, necha pul deydi mashina? Endi 90 yaxshigina pul deydi, nimaga baquvvat ekan, yo'g'on bo'l ekan. Bo'ynatdi-yu, lekin moldi, polvonligi o'ta ham polvon. 10 Assalomu alaykum. Xola, yaxshimisiz? 19 desak bo'lami? Bo'laversin, keling. Keling. Aka 22 to'ldirib olaman deganlarga hozirroq qilib beraylik. 9 milliondan bo'ladi. Keling 19 deylik. 20 million kam. 19 ham deymizmi bo'pti? Ozgina tushib beringda bunga. 19 ham deylik.
Bo'ladimi? 19.5 million kam bor. Dastlabkasi vodiy bo'ylab bor. Qayga bo'lsa boraveradi, urinmasdan boraveradi, qayga bo'lsa? O'zbekiston bo'ylab qayga desa boraveradi, xohlasa yag'ini dastlabkasini kelishib olsalar ham bo'ldi. Yurishtirishlari, ko'rinishlari zo'r, yiriligi ko'rinyapti, xohlasa. Haqiqiy yo'g'on bo'lar ekan. Xohlasa ko'rinishlari, tutalari, kattaligi, moli, bo'yini, mudislami, soni dislami, hamma yo'g'i toza, chiroyli ko'rinishi bor ekan, yo'g'onligi gap yo'q. Telefon qilasizlar, xohlasa arzon narxlarda uylarni beshikka kelsangiz belib, polvonidan olaman deganlarga haqiqiy polvon shibet ekan. Endi savol beramiz sigirni. Sigir sog'lishlarini ko'ramiz. Bo'g'oz olaman deganlarga tavsiya qilib qo'yasizlar, kuchligidan olaman deganlar yo'qadigan shu ikkita mol emas, bitta. Ikkita emas, bitta baqaman. Yaxshisidan bo'lsa, mana shu bolani ham menimcha o'ziga o'xshab beradigan bo'lsa, yaxshigina mol bo'ladi bolasi ham. Shunga o'xshasa kerak, chunki yo'g'on ekan jonivor bolasi. Bolasi ham xudolasi shunaqa bo'lsa. Telefon qilasizlar, xudolasi sog'lishlarini endi ko'rsatib o'tamiz. Mol zo'r, ha, kuchli mol. Polvon. Xudolasi mana sigirni sog'ib beramiz endi. Shu bitta sigir bor, shuni xudolasi ustini, ikkala hammasini sog'ib beramiz ustini. Ustini borini hozir qancha chiqadi, shu hammasini sog'lishlarini ko'rsatamiz. Bir mahal ustini ko'rsatamiz, ha, o'zaro. Telefon qilasizlar shu nomlarga 90lik 390 64 64 ga telefon qilsangiz, arzon qilib beradilar, kelishlar. Biz savg'ishni boshladik. Napollarni ko'rib qo'ysak, o'zimiz tomoni ekstra sog'ilyapti. Napollar yaxshi ekan-a? Mendan qo'rqmasa. Yaxshi ekan. To'llasini ko'rib qo'ysak, to'rlasdan suqishlari mana ko'rinishlari yaxshi. Uzoqdan ko'rinishiga e'tibor bersangiz, uzoqdan ko'rinishi ham ko'rsatmasa yaxshi. Telefon qilasizlar, xohlasa arzon qilib beriladi. Suti ham yaxshi. Qonida ham xohlasa qochgan bo'lsin. Yonidagi novvasini olaman. Hamma tomonlama plus ekan jonivorni. Arzon qilib beriladi. Telefon qilasizlar, kelishlar. Pullar ham yaxshi aytilish shaklik. Endi ozgina uzib turamiz. Sutini hammasini sog'ingadir. Olamiz. Hozir. Xohlasa yuvoshligi yuvosh ekan-a? Qiynalma, sog' bo'ladi xohlasa, qo'llari charchab qolmaydi. Hozir yuzib turamiz endi, sog' bo'ladi degan yana ko'rsatamiz. Mana sigir sog' bo'ldik xohlasa, mana oxirida ham o'ziga ko'rsatib qo'ysak. Napollari yaxshi ekan-a? Napollari zo'r. Yuvoshligi eng qizig'i, yuvoshligi o'ta ham yuvosh ekan, ko'rsatmasin. O'ta ham nima desa bo'ladi, bemalol. Umuman qo'yiga o'xshab turadigan yuvoshligi o'ta yuvosh ekan. Keyin dumini ham urmas ekan, ash tomoni ham zo'r ekan. Xullas plus tomoniga ko'p narsani sanasa arziydi ekan. Ham yuvosh, ham suti yaxshi. Rosmana unak soatda sog'ilyapti deganligi ham aytildi hozir video o'chirilganda aytildi u ham. Rosmana unak soatda hali bir sutkadan keyin bilinganda sog'ilyapti, yarim suti shu. Mana hozir chizig'idan berdi shu. Kechqurun 12da sog'olganmiz ekan. Ha. Unak soatda, muhim unak soatda deyilyapti. Molda ko'rinishi zo'r, yuvoshligi zo'r, ko'rinishi ham zo'r. Ikkalasi ham zo'r ekan. Hozir nechta nata oldi? 4 ta bilan 5 nata oldi dedi. Ha. Shunaqa 4 ta yoki 4 ta atrofida bilmaymiz, balki 5 ta ham bordir. Shunaqa sut berdi. Hozirmas qoldim. Bir kunlik 7 litr sut sog'ilyapti. Shu muhimi shu. Qo'shib ayirib olgan yo'q. Agar yaxshi baqaman deb odam qo'lish bo'lsa, xudo xolasi shunaqa qilib sog'iladi. 7 litr sut hozirda. Aslida yaxshi. 7 litr sut o'zasida ko'p moldi. 12 ta 13 ta deb yo'lganyapti. Kimlardir aytayapti. Endi o'ziga. Ammo haqiqatda xudolasi borini aytilyapti, shuning uchun aniq qilib xudolasi mana tushuntirib berilyapti. Telefon qilasizlar, shved bo'g'oz olaman, kuchligidan olaman deganlarga bunaqa polvonidan 7.5 oylik bo'g'ozidan olib paroda qonidagisi gumon, yonidagisi novvasiyasini olaman deganlarga yosh-yoshidan. Shunga o'xshagan sigir bo'g'oz olaman deganlarga videoni podlisa qilib qo'ysalar, aka-uka qandaylar yordam bo'ladi. Xudo xolasa uylaringizga beshikka yetkazib beriladi. Bo'g'ozni ko'tursizlar, bu yo'g'onligi aslida nariga jakichina mol emas, bu o'ta yo'g'on mol, shuni hisobi bor. Shuning uchun yonma yon turganda boshqacha turibdi. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlarga kattaga rahmat deb qolamiz. Hammalarni chorvalarga Alloh baraka bersin. Tanlagan sigirlaringiz, hayvon chorvalaringiz uylaringizga beshikka yetib borsin. Olganga, sotganga Alloh baraka bersin. Ibrohim, rahmat sizga. Bo'ldi aka.
mollar olinsin, baraka topsin. Xudo xolasa. Kim olsa maza qiladi aka. Pulini yengil aytdim aka. Arzon qilib, yana ham arzon qilib beriladi. Keyin safar bunlar olgandan keyin aka, keyin safaringiz undan arzonroq olib kelaman. Xudo xolasa. Rahmat sizga. 5 shikast yetib bering olganlarga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. 90li 390 64 64 ga telefon qila olasizlar. WhatsApp aka telefon qilishaveradi. Bor-a? Telegram, WhatsApplar bor. Doim ishlaydi. Keyinroq yuritib turlagan shunaqa sigir bo'g'ozlar bo'ladi. Rahmat deb qolamiz hammalaringizga. Sog' bo'linglar.